she'rimiz hojaga bag'ishlangan yangisi. Qish kelib hamma joyda metan narxi oshyapti. Ko'p urinish befoyda, hamma gazga shoshyapti. Turna qator mashinalar hamma turar navbatda 2 soat deganda o'chirtirgan albatta. O'chirtlar orasida turardi oppoq ravon, uni minib olganda ko'hlikini bir juvon. Ravonda o'tirardi, navbati kelmay paka juvonga oshiq bo'ldi Orif degan hojaga. Bardachokda dollarlar borsmasla pachkada ayol oldiga keldi inamarka tachkada. Tanishtirdi o'zini, Orif hojiman dedi. Hojakaga u juvon juda ham oson edi. Taklifim bor, sizga bir qabul qiling, yutasiz. Qachongacha o'chirtda navbatingiz kutasiz? Yorim bo'ling doimo, gazingiz to'ldir bo'lar, benzobakka 95 toza benzin ham to'lar. Mashinangiz yangilab dom ham olib beraman. Shot ochib nomingizga million solib beraman. Hamma taniydi meni, jonim simidan saqa, trikotajda tadbirkor kimsam Orif hojaga. Xo'p desangiz, yangi uy, mashinaga egasiz, faqat menga 5-chi xotin bo'lib tegasiz. Ayol dedi, kerakmas, aveyoda yuraman, sizga o'chirtirguncha gazga o'chirtiraman.